Qoradori 2024 keng ko'lamli tezkor tadbir davomida To'rtko'l tumanida surxondaryolik shaxsning yonidan giyohvandlik moddasi topildi. Batafsil muxbirimiz lavhasida. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi shuningdek Davlat xavfsizlik xizmati Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan To'rtko'l tumanida joylashgan Miskin yo'l patrul postida o'tkazilgan tezkor tadbirda Surxondaryo Nukus yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Cobalt markali avtomashina to'xtatib tekshirildi. Mazkur transport vositasida yo'lovchi sifatida kelayotgan 1984-yili tug'ilgan Surxondaryo viloyatida yashovchi shaxsning yonidan 3,192 gram giyohvandlik modda bor ekanligi ma'lum bo'lgan. Operativ ishlar davom ettirilib, usul avtotransport qurolining tintuv ham ko'zdan kechiruv jumlalari olib borilganda, usul avtotransport qurolining oldin o'g'irlig'ining ostidan 1 kilogram 20 gram nashivetlik zatlarning bor ekanligi aniqlangan. Hamda so'rastiruv jumlalari davomida bu nashivetlik zatlarda Nukus qalasida yashovchi 1985-1986 yil tug'ilgan shaxslar tomonidan usul Surxondaryo viloyatida yashovchi shaxsdan 150 million so'mga sotib olganligi aniqlangan. Hozirgi vaqtda bu jinoyat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining tegishli statyalarini tekrarlanib jinoyat ishi qo'zg'atilgan ham gumon qilingan shaxslar protsessual tartibda qo'lga olingan. Hozirgi vaqtda dastlabki tergov surishtiruv ishlari davom etmoqda. Muxtor Umbetov zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Qoraqalpog'iston Respublikasidan maxsus